Dini ihtilof bo'lib ko'ringan narsalar bizga nafslarni kurash xolos, din yo'q. G'oliban. G'oliban shunaqa bo'ladi. Maşallah. Sizga dini u Alloh Rasul hadis u bu deyotgani uchun sizga nimaga o'xshaydi? Dindan gapirayotganga, din uchun kurashayotgan odamga o'xshaydi. Unaqa emas, nafs kurashi bo'ladi asli. Har kim o'zini isbotlamoqchi bo'layotgan bo'ladi. Asli. Siz nafsni ichiga kirib qarasangiz shunaqa. İmam Shofiy aytganlarda men biror marta raqibimmi, xasmimmi, ya'ni munozarada tortishayotgan odamni mag'lub bo'lishini orzu qilmadim degan. Xalas qiling, men bilan tortishgan chiqyapsiz. Bu odam mag'lub bo'lmasin deb meni mag'lub bo'lishimni orzu qilmasligingiz mumkinmi? U men mag'lub bo'lmasam g'olib bo'lamanmi? Unda siz mag'lub bolasizmi? Qanaqa qilib buni orzu qilmasligingiz mumkin? Ya'ni yengaman degan narsa ichida bo'lgan emas. Va yana bir gaplarda aytganiki, duo qilib turaman, Parvardigor birodarimni qalbiga haqni ilqo qilgin, tashlab qo'ygin deb turaman deganlar. Va u Mu'tazila bilan tortishayotgan paytda u munozara paytida birodarimni tiliga haqni chiqardim. Shuning uchun Hazrati Imom o'g'illari Hammod imom bo'laman, imomlikka saylashgan paytda, imom qolamiz deyishgan paytda imom bo'lma deganlar. Nimaga desa, sen tortishadigan bo'lib qolding masala degan. Sizlar ham tortishasizlar degan. Biz haq g'olib bo'lsin deb tortishamiz. Sen men g'olib bo'lay deb tortishyapsan degan. Masalan, munozaraga chiqyapsan ham tortishgan. Qalbingizga qarang. Agar g'olib bo'lish orzuingiz bo'lsa, kirmasligingiz kerak shunga. Shuni qilingda 98% odam munozaradan to'xtaydi. Haqiqatan to'xtaydi. Qalbiga bunda qarasa-da o'zini g'olib bo'lishini istayotgan bo'lsa munozaradan qaytsin-da. Haqiqatda 95-98% munozara boshlanmay to'xtaydi. Hamma men g'olib bo'laman degan niyatda turgan uchun munozara davom etadi. Ammo haq g'olib bo'lsin deb chiqayotgan odam bo'lsa, u munozaraga o'zi chiqish kerak. U qalbni o'shunaqa holatda topguncha munozaraga chiqmasligini o'zingizga ont ichingda. Chiqmay qo'yasiz, avtomat chiqmay qolasiz. Chunki bizda Imom Shofiyni ixlosi, Imom Hazrati Imomni qalbi yo'q bizda. Ular masalasini tushib olganmiz, xolos o'rtada tortishishga. U bunda qarasangiz, o'zini isbotlashga urinayotgan bo'ladi hamma. Haqni topishga emas. Shuning uchun qaydan bilasiz uni? Haqni istayotgan odamni qilig'ini qilmaydi u. So'kinishga o'tyapti, baqirishga o'tyapti, haqoratga o'tyaptimi? U menda boshqa narsa yo'q. Menda u. Men isbotlashim kerak. Masalan, men Odilxon bilan tortishaman. Odilxon masalan deydi, Navvat makruh deydi. Men makruh emas deyman. Munozara qilamizmi? Qilamiz deyman. Chiqayotgan paytda qalbimga qarangda. Men Xudo xohlasa Navvatni makruh emasligini isbotlab beraman deb chiqyapmanmi? Bo'ldi, menda ixlos yo'q. Men haqiqatda Navvatda makruhlik bormikan? Ajab emas, shu narsani bilib olsam deb chiqyapmanmi yoki? O'shunday qilib chiqayotgan bo'lsam, men Odilxonni hamma gapiga jon qulog'im bilan quloq solishim kerak. Gapini bilmasligim kerak. Va buni tushunishga urinishim kerak. Yo'qotilgan narsani yo'q istayotgan odamda. Masalan, ikkalamizni o'rtamizda olingan telefon masalan. Ikkalamiz ham sheringmiz shuni. Yoki bir tillani. Oramizda bir tilla olib qo'yganmiz qimmat bo'l. Yo'qotib qo'ydik. Bu topsa ham xursand bo'lishim kerak, men topsam ham xursand bo'lishim kerak. Bu xursand bo'lish kerak. Bu topsa, nimaga sen topadigan bo'lasan, men topgan bo'lishim kerak demayman, chunki ikkalamiz sheringmiz unda o'zi asli. Ikkalamiz ham haqni istayotgan bo'lsak, o'sha bir yo'qotgan narsasini istayotgan odamdaqa turishimiz kerak. Unaqa emas-da. Men inshaalloh mana shu Odilxonga ko'rsatib qo'yaman, men buni makruh emasligini deb chiqamanman. Bu ham hali bu makruhligini shunaqa isbotlab qo'yaman deb chiqadi bu ham. Alloh yo'q bu yerda. Bu yerda din yo'q. Men u ham o'zini isbotlamoqchi, men ham o'zimni isbotlamoqchi. Men o'shuning uchun bir she'r bor man yozganim. Sizga aytib yurdimmi birinchi ko'rishganimizda bir sirda. İstanbul'da görüşkenimiz 2008. Kahire'de. Kahire'den. Kahire'de dediğim ben. Hala Abdullah Abiz Damla'nın üyüde. Tinkerlerini kuruttu. İhtilafı nizalar. Tinkerlerini kuruttu. İhtilafı nizalar. Nizanı yok kılışke yığıldı rehnemalar. Maşallah. Hemme bitti fikirge yak dil avaz verişti. İhtilofu nizonni yo'q qilishga kelishdi. Faqat bitta ish qoldi. Navbat keldi shu ishga. İhtilofu nizonni qanday yo'q qilishga.
Birov u, birov bu der. Avucga chiqdi tortishuv. Kelishmaslik fikrida yakun topdi kelishuv. Kelishmaslik fikrida yakun topdi kelishuv. Ha, kelishmaslik fikrida yakun topdi kelishuv. Nega hayron bo'lasiz? Ular ham emas ahmoq, faqat har kim o'zgadan o'zini ko'rar yaxshiroq. Mashallah. Mashallah. Men yaxshiman deyapsizmi? Palonchidan ko'ra. Yoki men yaxshi bo'lib qolishim kerak deyapsizmi? Allohga u yerda umuman bor xolos dedi. Bu munozara mana shu harom, mana shu munozara. Qachonki siz haqni istab chiqsangiz, u yo'qotgan tilingizni topmoqchi bo'lib, mana shu odam top bersa ajab emas deb tursangiz. Imom Shofiyni qarang, birodarimni og'zidan haqni chiqarib qo'yding deb turibdi. U degan men mag'lub bo'laman degan. Yoki ikkalamiz bitta narsani teng topamiz degan. U ham men topgan narsani topsin degan. Siz biror marta munozaraga kirayotgan paytda qalbingizga qarangda. G'olib bo'lishni orzu qilyapsizmi, qilmayapsizmi yutishni? Qilayotgan bo'lsangiz to'xtating shu munozarani. Alloh uchun emas, men uchun qilyapsiz. O'z yerda Alloh yo'q u yerda. Alloh uchun pisabilloh mana hammasi yolg'on. O'zingiz aldayotgan ekan bo'lasiz. O'sha uchun Imom Malik aytganlarki, kimiki bir munozarada haqoratga o'tsa, bilingki mag'lub. Bilingki u Alloh uchun emas, u haqni aytmoqchi emas. Chunki haq so'kinishga ehtiyoji yo'q isbotlanishi uchun deganlar. Imom Malikning gapini aytdim, Hazrat Imomning gapini aytdim, Imom Shofiyning gapini aytdim, alayhimur rahmat. O'shuning uchun munozaralar yakun natija bilan tugagan unda. Bir oxirida yakun bo'ladi. Birodarlik qoladi. Chunki orada tildan topilsa, Odilxon, men masalan deylik, tilla deb o'ylab misni ko'tarib yurgan bo'lsam, mana shu meni orada tillamiz deb. Yo, ta'sir umiz. Adashgansiz. Mana biz tillamiz desa, yo, xursand bo'lib ketmaymanmi? O'shaqa bo'lmaymanda munozarada. Hozir diniy munozara deb ko'rinayotgan yoki ilmiy munozara deb ko'rinayotgan munozaralarni birortasi shunday natija ko'rganmiz? Biror marta ko'rganmiz? Yo'q. Hammasi men. O'sha uchun menni yo'qotsa, ixtilof yo'qoladi. Shuning uchun bizda ixtilofimiz tugamaydi. Masala tugab ketsa ham. Birinchi siz vahobiy deyman. Siz meni so'fi deysiz. Keyin sizni salafiy deyman. Siz meni bid'atchi deysiz. Men sizni mubtadiy deyman. Keyin ikkalamiz urushib yiqilasiz. Ikkalamiz yonma-yon turib urushayotgan bo'lamiz siz bilan. Oradan vaqt o'tib, siz yiqilgandan keyin bu bilan urushib ketib qolaman keyin. Bu bilyapti o'zi men bilan. Bu meni yonimda hanafiy juda ham bir sunniy odam edi. Siz yiqilgandan keyin bunda qarasam, bu ham menga o'xshamaydigan joy bor ekan. Urushaga ona qolmadi. Bu bilan ixtilof boshlanib ketadi keyin. Bundan ham men sizni topaman keyin. O'sha uchun ixtilof tugamaydi. Chunki nafs bor. Bu ikki dunyoda bu natija bermaydi. Shuning uchun masalan, siz Imom Ahmadning davrlaridagi, Imom Shofiyning davrlaridagi munozaralarini o'qing. Bir gap aytguncha, gapi tugaguncha turada eshitib, gapni bilmasdan. Bilmasdan. U tugatgandan keyin hujjatini siz shunaqa dedingiz, to'g'ri. Mana gapingizni qabul qilamiz, to'g'ri. Lekin mana gapingizga e'tirozimiz bor, chunki mana hadis bunday deyilgan desa, bunday to'xtab qoladi. To'xtab turib, keyin u e'tirozini bildiradi. Keyin bu oxirgi natijada shunaqami, Alloh rozi bo'lsin, demak shunday ekan deb tugaydi oxir. Birorta munozarani ko'rganmisiz shuni qilganini? Birortasi Alloh uchun emas shularni. Birortasi. Burada da moderatoran turadi, urush ketmasin. Palonchi pistonchini yasab qo'ydi, raddiya. Hammasi men. Va muxlislar tomonidan bandaga sig'inish Allohga emas. Bu yerda Alloh yo'q umuman, mutlaqo yo'q o'zasi. Tagidan boshidan boshlab ikkita men, ikkita men atrofiga yig'ilgan menlar bor. Hamma meni isbotlayman deydi. Xolos. O'shuning uchun bularni birortasida yaxshilik kelmaydi. Ma'ruf kahiy aytganlar shuning uchun. Alloh bir qavmga yaxshilikni iroda qilsa, amalni berib tortishuvni olib qo'yadi ularda. Bir qavmga yomonlikni iroda qilsa, amalni olib tortishuvni berib qo'yadi. Kechasi bilan Facebookda o'tiradi. Ikki rakatga bir pora o'qing, ta'sir uni o'rniga desangiz o'qmaydi. Har kuni uch pora Qur'on o'qishga ikki soat vaqt yetadi. O'qmaydi shu uch pora. Lekin ikki soat o'tiradi tortishib. Yoki biron tortishuvni kuzatib o'tiradi. Bular hammasi tavfiqdan ayrilgan odamlar. Alloh yaxshilik iroda qilmagan kishilar bular hammasi. Tortishayotgan ham, eshitayotgan ham. Alloh yaxshilik iroda qilsa, uni o'rniga u
Kur'an'ını okusun onun orniga. Arhamdan to'g'ri o'qiyolmaydi o'sha tortishayotgan. Yoki tortishayotganini tomosha qilayotgan. Bir soat ikkita odam urushini ko'rguncha Fotihani to'g'ri o'qimaydimi? Namozini to'g'rilamaydimi? O'zining halol kasbini halol tomonini o'rganmaydimi? Makruh jihatlarini o'rganmaydimi uni o'rganmaydi. O'zi uchun taalluqli bo'lgan. Qimayt shuni. Alloh tavfiqini olib qo'ygani bandani o'ziga yetishdan mahrum qilganini belgisi. O'sha gap aytilgan. Men asosiy sabab men.